Qadrli yurtdoshlar, hozir bizni ko'rsatuvimizda o'zgacha holat. Mana Navoiydan akamiz kelganlar. O'zlari shoir ekanlar. Men aytdim, bitta she'r aytib berish tomoshabinlarga shu. O rahmat. Suhbatimizni o'rtasida bir ko'rsin tomoshabinlar dedim. Ko'nglimni ezar bir oddiy haqiqat, balki aytmoqlikka yetgandir fursat. So'zimni aytayin bersangiz ruxsat, onani borida qadrlang do'stlar, otani borida qadrlang do'stlar. So'rsalar, "Ha bolam, daraging yo'q" deb. Bahona qilamiz ishlarim ko'p deb, yupatar biz sendan ko'nglimiz to'q deb. Onani borida qadrlang do'stlar, otani borida qadrlang do'stlar. Sog' bo'ling. Sevmas aka. Bu she'r o'zingiz otangiz uchun ham yozgansiz-da, to'g'rimi? Albatta. Hamma ota. Esimga tushdi. Eng avval otangning qadrini bilganga o'xshab ketar ekan. Shunday. Aka mana o'zi mana ilhom nimadan? Tinchlikdanmi? Yo bir qanaqadir bir tabiat qo'ynida o'tiribmi? Qaysi payt keladi? Har xil vaziyatda keladi. Har xil payt uxlayotgan paytim keladi. Yarim kechada turib. Turib yozasiz erinmay. Erinmay yozamiz. Ha, yozmasa sizdan chiqib ketish mumkin. Yozmasa keyin o'sha jumlalar to'g'ri kelmay qoladi keyin. Necha yoshdan boshlangan bu talant? Menimcha 3-sinflardan boshlangandir u. Maktabdan boshlangan. 4-sinfda chunki birinchi o'qituvchimga aytib she'r yozgandim. O'shandan keyin. Ya, ustozga emas, birinchi muhabbatga atab yozilgan ekan. Muhabbatga aytilgani ham bor. Bormidi? Bo'lganda. O yangam eshitdi-ku buni. Mayli, eshitaversin, to'g'ri tushunadi. Qo'rqasizmi yo'q? Yo'q, qo'rqadigan joyimiz yo'q. Ana. Hurmat qilamiz. Qo'rqmaysiz-a? El qatori. Ha, bo'pti, qo'rqmaysiz-a? Yo'q, yo'q. Birinchi muhabbatingiz nima edi? Bilmayman. Aka, lekin she'rga gap yo'q aka. Insonlarni bir o'sha eslatish bo'ldi-da, hozir otangizni yaxshi ko'ringlar, qadringlar. O'zingiz otangizni yaxshi ko'rsangiz aytib qo'ying. Otajon, onajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Baxtimga sog' bo'ling. Bunchalar zo'rsan.